Qozon bilan o'choq olib kelinglar, bo'lmasam sumalakka ulgurmaymiz. Olib kelinglar, olib kelinglar tezda. Qizlar, biza keldik. Voy, Aziya shu ekan. Charchab ketdim, ko'tarishmaysanlarmi? Bozorlikda mani haqqim qoldi. Mani pulim bor, yo'qolsan suvga qara. Bor, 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 bor. Umidiga qaramalaring, u. Qizlar kim nima ovqat qiladi? Men salat qilaman. Unda men Durdona bilan idish yuvaman. Men osh qilaman. Ish qilib osh qilishni eploliysanmi, Azi? Biz boraman. Aziya, oshga mani ham mehrimni solsanmi? E, bor, e, turishi. Suvni kamroq sol. Hoy, sizlar yaxshilab siqinglar, xo'pmi? Xo'p, sas. Qara, shundoq o'rtaga qo'ysin. Ustozlarning bolalarini qarang, просто tak turibdi, sumalakka tosh tepib ketsin. Hoy, Ha, ustoz. sumalakka tosh tepganlaring, tez bo'llaring. Men olib kelaman. Mana shu tosh bo'ladimi? U toshingni Aziga ber, oshiga soladi. Nimalaring? Bolalar o'tin tugabdi, o'tin olib kelinglar. Ey, men o'ting chiqib kel oling. Aziya, bugun qolasanmi? Yo'q, yigitim ruxsat bermadi. Ey, bola, kechqurun kino ko'ramsan? Inisi ko'raylik. E, bor, e. Xotinlar kinosini ko'raylik. Yosh bolalarga sotmaydi-ku. Ha! Bolalar ketdi, qizlar manikyur qilamiz. Chiroyi buzolmayman. Kleopatra o'zimmi? O'ynoynin tetti Kleopatra. Nimani rasmi chiqdi ekan? Daraxt rasmi mani. Yo, tuyoqchi bo'lish kerak. Kamtarmikin, ha? To'xtanglar. Sumalak chiqdi. Sumalakning rasmi. Lan. Boshida kamalak, doshqozonda sumalak, Navro'zi olam kelar, boshida nur chambarak.